Mamlakatimizda o'quv jarayonlari an'anaviy shaklga o'tkaziladi. 7-fevraldan boshlab umumta'lim maktablari, professional kasb-hunar ta'lim va oliy ta'lim muassasalari, akademik litseylar hamda nodavlat ta'lim tashkilotlarida o'quv jarayoni an'anaviy shaklga o'tkaziladi. Bunda barcha ta'lim tashkilotlarida niqob taqish, ijtimoiy masofani saqlash, shaxsiy gigiyena qoidalariga qat'iy rioya etish va antiseptik vositalardan muntazam foydalanish talab etiladi.